Sultonali do'stim, qanisiz? Bugun jumaligini bilasiz, tayyormisiz? Assalomu alaykum. Alayhissalom. Do'stim, keling. Tayyormisiz? Ha, bugun ozgina vaqt bo'lmadi, tayyorlanmadik. Sizga boshqa shogirdlarni tayyorlab qo'ydim. Chaqiring. Keling. Keling do'stim. Shohrux kel. Qani boshladikmi? 3 2 1 go. Bos Shohrux. Do'stim, baribir sizni yengadigan odam topaman. Do'stimni yengib yutuqqa ayrimcha olishni xohlaysizmi? Unda sizlarni 17 may kuni 18:00 da musobaqaga taklif qilamiz. Do'stim birinchi kelgan 5 kishi bilan bellashadi. Kimda kim yutsa, o'zim ayrimcha tayyorlab beraman.